Internet ijtimoiy tarmoqlarida firibgarlik bilan bog'liq holatlar qayd etilayotgani hech kimga sir emas. Afsuski, aksariyat hollarda fuqarolar yolg'on aldovlarga ishonib, shaxsiy ma'lumotlarini mutlaqo begona shaxslarga taqdim etib, kiberjinoyat qurboniga aylanib qolishmoqda. Shu kabi holatlarning oldini olish, aholining kiberjinoyatlar xavfidan ogoh etish maqsadida Jizzax viloyatida kiberxavfsizlik oyligi o'tkazilyapti. Vazirlik kiberxavfsizlik markazi xodimlari shu kunlarda viloyatdagi korxona, tashkilot, aholi xonadonlarida profilaktik tushuntirish ishlarini olib borishmoqda. Navbatdagi tibbiyot xodimlari bilan o'tkazilgan uchrashuvda ham mobil aloqa vositalaridan to'g'ri foydalanish, ayniqsa ijtimoiy tarmoqlar Telegram Messenger bugun kiberjinoyatchilarning asosiy vositasiga aylangani qayd etildi. Kiberjinoyatchilik bu juda ham hozirgi kunda avj olib ketdi. Yuzaga kelgan savollar bo'yicha mana juda ham bir namunali tarzda seminar yig'ilishi bo'lyapti. Buni biz mahalla uyushmasi bevosita boshchilik qilib tumanimizdagi 48 ta mahallaning barchasida mana shu tushuntirish targ'ibot ishlarini davom ettiramiz. Firibgarlar Instagram, Telegram va boshqa ijtimoiy tarmoqlar orqali moliyaviy piramidalar, kam foizli kreditlar taklif qilish bilan ham fuqarolarni chuv tushirishga harakat qilishmoqda. Tumandagi pedagoglar bilan o'tgan muloqotda ham ishtirokchilarga kiberjinoyat turlari omillari haqida ma'lumotlar berildi. Pul ko'paytirishni taklif etuvchi soxta treyderlar, o'zini MIB yoki bank xodimi deb tanishtirib, shaxsiy ma'lumotlarni olish, jarima to'lovi deb pul undirishga intiluvchilar ko'paygani qayd etildi. Mahalla yettiligi vakillari ishtirokida ham tushuntirish olib borildi. Kiberjinoyatchilikdan ogoh etuvchi targ'ibot tadbirlari joylarda davom etayapti.